Avvalam bor, assalomu alaykum. Mana bugun Balxiy o'g'liga biz yetib keldik. Hozir mana shu yerda Zebunisa ayamizni tabriklab xursand qilib chiqamiz. Qani ketdik ularni Rossiyadan mehmon kelinlari. Hozir mana shu insonni kirib xursand qilib tabriklab chiqamiz. Qani ketdik. Avvalambor, assalomu alaykum, barchaga assalomu alaykum. Bizning hozir bugungi kunimiz sohibasi bo'lmiş Zebunisa ayamiz kerak. Assalomu alaykum, ayajon, tug'ilgan kunlaringiz, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Jamoamiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ilohim yuzaga kiring, mana shunday yaqinlaringizni, do'stlaringizni, oila a'zolaringizni, farzandlaringizni, nevaralaringizni vaqtiga har doim sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Sizni menga ayyomingiz bilan kim tabriklayapti deb o'ylaysiz? Kim yuborgan bizani? Yo. Mehribon keliningiz Rossiyadan Chunkar opamiz yuborganlar bitta biroz qarta bo'lsin. Chunkar opam sizga mana shunday ajoyib gullastan beradilar, qabul qilib olasiz. Mana shu gullar kabi har doim onajonimiz ochilib yursinlar, go'zal bo'lib yursinlar. Har doim mana shunday yosh bo'lib yursinlar dedilar. Ularsin juda ham yosh ayollar dedilar. Mana shu go'zalliklarga ilohim ko'z tegmasin. Ilohim minglarga kirib ketsinlar. Ulardan ham o'tib ketsinlar. Mana shu yoshlarda biz ham yonlarida bo'laylik dedilar. Va yana bir qaynukalar bor ekan. Javod akamiz. Shu yerda bo'lsa. Javod aka, sizga ham mana bunday ajoyib gullarni beradilar. Qabul qilib olasiz. O'tib ketgan bayramingiz bilan dedilar. O'sha payt tabriklay olmagan ekanlar, hozir chin qalbdan siz ham tabriklay olganlar. Mana shu onajonimizni biz borguncha asrab avaylab yursinlar dedilar. Ular juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. Mana shu bejonim, bolalarimni boshiga har doim sog' bo'lsinlar. Hamisha dedilar. Boringizga shukr. Nasib bo'lsa, nevara keliningiz bilan sizga o'zimiz xizmat qilamiz dedilar. Ilohim sog'-salomat yuring bizni boshimizga deb qizingiz, keliningiz mana shunday dil so'zlarni aytganlar va shuni ham ta'kidlab o'tishimiz kerakki, opamiz aytdilarki, men onajonimizni qaynona sifatida emas, o'zimizni onam sifatida yaxshi ko'raman, ularni juda ham yaxshi ko'raman, ularga bo'lgan mehrim meni juda ham baland dedilar. Mana shu insonning duolari borki ham biz mana shunday kunlarda yuribmiz, ularning borligiga mingdan ming shukur dedilar va sizga bir she'r yozganlar. Shoir bo'libdi. Shoir bo'libdi. Mayli, men so'zim bilan baxtimizga shunday. Avvalo assalom sizga onajon. Hayotda keragim, keraksiz har on sizga fido bo'lsin tanandagi jon. Ilohim minglarga kiring onajon. Sizni jahlingiz ham shirin tuyuladi. Sizda inson yilda bir marta kelar. Sizga kelinligim faxrlar berar. Ilohim minglarga kiring onajon deb keliningiz o'z qo'llarini yozib yuborganlar va keliningizga o'zingizni ichingizdagi so'zlaringizni mana shu kameramizga qarab aytib olishingizki, ular sizni ko'rib turibdi. Bemor gapirib olishingiz uchun ichingizdagi gaplaringizni ular tarix sog' bo'lsin, balam. Dunyo turgancha tursin. Ularning huzurini ko'rsin. Shu xonadagi hamisha o'zi bosh qoshlab yursin, aytinglar. Mayli, rahmat. Valla gene bir... Çiğinler için rahmet. Kiyin yemez kızım bir kapı koyayım bize ular da. Yine akır geçecek hizmetini kıramız. Ulara... Sağ olsa böyle bana. Va ular sizga mana bunday ajoyib Qur'on kitoblarini, tasbihlarini, jon namozlarini berganlar, qabul qilib olasiz. Mana shu sovg'alarni ham. Nasib qilsa, nasib qilsa, hajlarga olib boraman ularni deb niyat qilgan ekanlar. Ilohim niyatlariga yetsinlar, ular niyatiga yetsin. Nasib. Ular sizni juda yaxshi ko'rar ekanlar. Mana shunday kunda o'zlari sizdan bo'la olmaganlaridan ham juda ham afsusdalar. Onajonimni o'zim borib bir quchoqlab o'pib, bir tabriklagim keldi, lekin afsuski yonlardan emasman. Nasib qilsa kelasi yil bag'rlarda bo'lamiz dedilar. Nasib qilsa kelasi yil birga qarshi olamiz dedilar. Ular turgancha tursin bana. Hamisha mushuk kishini, onalarim uch yilni ozod qilmas.
hamisha. Kishilar sog' salomat kelsin. Kuylarga bosh qo'ysin bizlar nasibimizda. Nasib, nasib. Mana kelinlarim ham bir nima deysin, kiyina qanday? Kiyina. Kiyina. Gapir boshsin bir kamera. Ay eshityapti, men mana. Keling, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tabriklaganingiz uchun rahmat. Loy sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ishingizdan chiqarmaganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, loy. Nechta chiqdinglar? Kuylar, kuylarga keling. Nasib bo'lsa kelinglar oling. Shu niyatlarni sizga tilab qolamiz, sog' bo'ling. Ular aytlarki, bizning o'zimizning to'yimizda boshqosh bo'lganlar. O'g'limning to'yida boshqosh bo'lganlar. Nasib qilsa o'g'limning farzandlarining to'ylarida ham o'zlari boshqosh bo'larlar. Nasib qilsa Xudo xohlasa deylar. Ha, shunday yaxshi niyatlari juda ham ko'p. Hamma niyatlarni faqatgina siz uchun tilagan. Hamma yaxshi niyatlar siz uchun deb yubordilar. Mana shu keliningizni, farzandlaringiz baxtiga har doim sog' bo'ling, salomat bo'ling. Eng muhim yuzlaringizdan hech qachon kulgi tabassum aramasin. Arzimasa ham mana shu sovg'alarni sizga deb berib yuborganlar, arzimasa ham hali bulardan ham ortig'igacha qo'limdan kelgancha harakat qilaman, bundan ortig'ini ham sovg'a qilaman deb yaxshi niyatlar qilganlar. Ilohim ular ham o'z niyatlariga yetsinlar. Sizlarga Rossiyadan alangalik salom, sog'lik, salomatlikda yaxshi kunlar ko'rishingizga nasib qilsin. Rahmat, sog' bo'linglar.